Sunnat bo'lib tug'ilgan bolani yana xatna qilsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Qilsa bo'ladigan va bo'lmaydigan holatlar bor. Uni mutaxassis ko'rgandan keyin aniq bo'ladi. Faoliyatingiz davomida xatna qilinganlar orasida eng yoshi kattasi necha yosh bo'lgan? Yoshlari 52 yoshda bo'lgan, ya'ni rus millatiga mansub, siyishga qiynalib qolganlar, golovkani uchini krayniy plok, ya'ni terisi yopib qo'yganligi sababli femoz bu deyiladi. Siyishga qiynalganlar, keyin uni xatna qilishga majbur bo'lganmiz. Yozni issiq kunlarida bolani xatna qilish mumkinmi? Albatta mumkin. Issiq sovuqqa qaralmaydi. Bola sog'lom bo'lsa bo'ldi. Toq yosh, juft yoshda xatna qilish kerak deyishadi ota-bobolarimiz. O'zi aslida qaysi yoshda qilingan ma'qul? Juft yosh, toq yosh, buni daxli yo'q. Bola sog'lom bo'lsa, bemalol qilsa bo'ladi. Tug'ilganidan keyin 7, 14, 21 kunligida agar kesishga qarshi ko'rsatma bo'lmasa, bemalol qilsa bo'ladi. Autizm, Down va DTSP kasalligi bor bolalarga xatna qilish mumkinmi? Bemalol xatna qilsa bo'ladi. Faqatgina pediatr va nevropatolog ruxsati bilan. Xatna qilingandan so'ng bolani issig'i chiqadimi? Isitma chiqishiga xatnan daxli yo'q. Misol uchun qo'lingizni kesib olsangiz, issig'i chiqadimi? Yo'q, albatta. Agarda nafas yo'llari va ichak kasalliklarida qanaqadir infeksiyalar bo'lsa, birga ravishda kelib qolsa, shu paytda isitma chiqishi mumkin. Lekin xatna qilingandan keyin bola sog'lom bo'lsa, mutlaqo issig'i chiqmaydi.